Hamma mandan: "Dilbar, qo'lingizdagi bilakuziga qayerdan olgansiz, qayerdan olgansiz?" deb yozishyapti. Qayerdan olgansiz? Nimaga yechmaysiz uni? Qanaqa tushuntirsam ekan? Man buni yechaman, quvvatim ketadi. Nimaga? Nima degani u? Magnit. Manamman tokka borolmayman. Nega? Kibrit suqolmayman, piltani suqolmayman, tez uqolmayman, piltani suqolmayman. Tok uradi. Sizni tok uradimi? Tok uradi. Qanaqasiga? Bilmayman qanaqa. Qo'lingizni tiqmasangiz tok urmaydi. Manam onam choy qo'y deydi. Kiptili qo'yaman choynakka. Уже tok tiqqandan keyin boshdan, o'shaning uchun yo yerdan bo'laman yoki energiyam bormi, kelib tirnog'im ichidan tok chiqadi. Tush. Tirnog'ingizni ichidan. Ichidan tok chiqadi. O'shaning uchun Sizchi, mana shuni taqib olsangiz tok taqib urmaydimi? olaman, u tokni ushlab turadi. Chunki temirni tok temirga uriladi, temir uni magnit. Man bir ikki marta Uchqizilda ham: "Dada, qo'lim tok uryapti, tok uryapti", dedim. Angorga tushsa yurishadi, bilar ekanman, tanladi. Shuncha bilaguzik olib berib taqib qo'ydi, oyog'imgacha qo'yguncha taqib qo'ydi. Yo'q. Keyin qarab, tok o'zi o'chdi.